fermerlar asosiy qismi tomonidan bir necha yildan beri shu hosildorlik lozim darajada bo'lmayotganligini asosi bilan, demak shu yerda klasterga berish masalasi qo'yilgan ekan topshiriq bilan. Lekin bu degani qo'l quruq birda yonadi degani emasda. Bu yerda to'g'ri yaxshi ishlayotgan fermerlar ham bor yoki obyektiv bir sabablar bilan hosildorlik tushib ketayotgan, ya'ni fermerni o'ziga bog'liq bo'lmagan sabablar bilan shunaqa holatlar bo'layotgan, buni hammasini alohida o'rganish kerak har bir fermer kesimida. Lekin hozir fermerlar murojaatlaridan joylarda jurnalistlar olib borayotgan o'rganishdan ko'rib turibmiz, bir alohida o'rganish bo'lmayaptida. Yoppasiga hamma hududni berasan degan masala bo'ladi, yo'q. Unda fermerda ishonch bo'lmasa, bir yil ikki yil oldin u ham nimanidir umid qilib olgan, orasida katta katta kredit olganlari bor, issiqxona qurgani bor, chorvachilik bo'yicha mana mol olib kelayotganlari bor ekan, eksportyorlari bor ekan, o'zi tumanda o'zi eksportchi ham kam o'zi, shularni ham hammasini yoppasiga yer ketib qolyapti, ya'ni qo'l quruq birday yonyapti. Unaqa bo'lmaydida, haqiqatdan yaxshi ishlamaganligini olish kerak, qolganini qo'yish kerakda, bitta bitta alohida o'rganish kerak. Shuning uchun bu yerda yondashuv noto'g'ri bo'lyaptiki, shu mas'ullar tomonidan avvalo qonunlar nima deydi fermerni huquqini himoya qilishda, shunga qarash kerak, huquq muhofaza qilish idoralari ham shunga qarashi kerak. Aslida lozim darajada hosil bermagan bo'lsa, buni ham sud ko'rib chiqib, sudni xulosasi qilish kerak. Oxirida agar fermer o'zi yo'q topshirmayman deydigan bo'lsa, marhamat hokimiyat sudga berish kerak. Aslida tomonlarni eshitadi, ya'ni fermerlarga himoya huquqi berilishi shart. Hozir himoya huquqi berilmasdan bir tomonlama olib qo'yilyapti, qo'l quruq birday yonyapti, unaqa mumkin emas. Ertaga uni o'rniga shu yerda olgan klasterni boshqami, ertaga ikki yildan keyin uni ham boshiga shu narsa tushib tursa, nobarqarorlik bo'lsa, yerni olayotgan odam shu yerda bir shartnomada ko'rsatilgan necha yil, 40 yilmi 50 yilmi shu muddat davomida unga ishonch bo'lmasa, bir yildan keyin olib qo'yadi yana mandan ham yerni deydigan xavotir bilan yashasa, u yerga investitsiya kiritadimi? Kiritmaydi. Hozir u ham o'g'irlik qilishga o'tadi. Nechta fermer kelgan? Nechta fermer murojaat qildi va bu endi 500 ta fermer nomidan deb murojaat qilishmadi, lekin bugun adashmasam 50 tacha fermer keldi, 40 50 tacha fermer keldi olaman sizga. Qanday o'rganib chiqiladi endi hozir ishchi guruhi tuzib, prokuratura, bosh prokuratura, biznes ombudsman, monopoliya qarshi kurash qo'mitasi, qishloq xo'jalik vazirligidan и oliy majlisdan, oliy majlis deputatlarini tashabbusi bilan, demak keyingi haftani chorshanba kuni shu Qiziriq tumaniga boriladigan bo'ldi. Borib joyida har bir fermer bilan alohida shug'ullanib o'rganib и masalani yechishga harakat qilinyapti. Lekin ishonchim komilki, bu yerda umumiy yondashuv bo'lmaydi, alohida alohida yondashish kerak har bitta masalaga. Eksportyor fermerlarga yerini qoldirish kerak, yaxshilayotgan fermerlarga imkoniyat berish kerak, ular ham ishlasin, harakatini qilsin. Eplolmaydigan shundoq ham topshiryapti ekan, shunaqa yondashuv bo'lishi kerak. Agar ishonch bo'lmasa yerga, barqarorlik bo'lmasa, unaqa joyga hech kim pul tikmaydi, rivojlanish ham bo'lmaydi. Hozir borini ham orqaga ketkizish bo'ladi. Shuning uchun shu kelishuvga kelindi, kelasi hafta chorshanba kuni boradigan bo'ldi.